Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube Doktor Ishonov kanalimiz tinglovchilari va obunachilari. Orangizda tinglovchilarimizdan ko'pchiligi so'rabdiki, erkak kishining urug'lilik xususiyatini pasayishiga nimalar sabab bo'ladi? Qanday omillar bor? Shular haqida ma'lumotlar berishimni so'rabdi. Javob quyidagicha eshitdim. O'zi erkak kishi tabiatan jismoniy taraflama 35 yoshigacha fertillik xususiyati zo'r bo'ladi. 35 yoshdan keyin sekin orqaga ketishni boshlaydi. Eng zo'r gullagan vaqti erkak kishining 25 dan 30 yoshgacha. 25 yoshigacha iligi shakllanib, nig'iz bo'lib, to'q bo'lishiga jarayonlar ketadi. Demak, 35 yoshdan buyog'ida erkak kishining shunchaki tabiiy jarayonlar bilan urug'lilik xususiyati orqaga yoshlikka qaraganda sekin sho'ng'ishni boshlaydi. Birinchi omil yosh omili bo'ldi, ha? Ikkinchi omil kam harakatli, ortiqcha vazn. Qorinni yog' qoplab ketishi, bu ham baribir chem sportivni telosложнение odamga qaraganda bu erkakki fertillik xususiyatini orqaga tortadi. Negaki semizlik, kam harakatlilik erkak kishini gormonal disbalansga olib kelib qo'yadi. Yaychiklari, ya'ni moyaklari qon aylanishini buzib qo'yadi. Moddalar almashuv jarayoni yog' qoplagan qorinda o'sha pastda qon aylanishni orqaga olib ketganligi uchun kamayib ketadi. Demak, qorinni qanchalik yog' qoplasa, u yerda qon aylanish shuncha buziladi. Qon aylanish buzilgan joyda ovqatlanish kam bo'ladi. Ovqatlanish kam bo'lgan hujayralarni funksional vazifasi orqaga ketadi. Oqibatda bunday erkaklarni ham erkaklik urug' sifati pasayishni boshlaydi. Demak, kam harakat qorniga yog' qoplagan semirib qolgan insonlari gormonal buzilishi oqibatida va moddalar almashuv jarayoni susayishi natijasida ikkinchi omil. Uchinchi omil zararli odatlar. Chekadigan, ichadigan, har qanday o'ziga kimyoviy moddalarni qabul qilishiga sabab bo'ladigan erkaklari fertillik xususiyati kimyoviy intoksikatsiya natijasida orqaga ketadi. Demak, bunday erkaklarni ham spermogrammasida foiz sifatlari turli ko'rinishlari buzilishiga uchraydi. Chunki organizm har tomonlama toksin bilan zaharlanib turibdi. Kimyoviy zaharli moddalar organizmga xoh tabletka, xoh tutun, xoh ichimlik ko'rinishida kirib kelishi bu baribir hujayraviy negizga udar beradi, zarba beradi. Natijasida bu erkakka ham farzand ko'rish ehtimoli kamayib boraveradi. Uchinchi omil zararli odatlar ekan. Keyingi omil issiq joyda ko'p o'tirish. Sauna, issiq haroratli joylar, issiq basseyn, issiq vanna, issiq pol, issiq sedinyalar. Janoblar, erkaklar, yaratgan spermatozoid hujayralariga issiq havo, issiq gradus bo'lmaganligi uchun ham, yomon ta'sir qilganligi uchun ham ularni tanadan tashqariga chiqarib qo'yibdi lampochkalaringiz. Demak, bilyard shariklaringizni tashqarida turishi bejizga emas va bularga issiq harorat ko'p ta'sir qilaversa uni ichidagi spermatozoid hujayralarini sifatini pasayib ketishiga, nobud bo'lishiga, kamayib ketishiga, tezligini kam bo'lishiga olib keladi. Bu omil, demak, issiq harorat tufayli ekan. Keyingi omil travma. Udar, zarba, yiqilish, tepish, bularni ham baribir moyakka jarohat olishiga olib kelsa, urug'i sifatini kamaytirib yuborishi mumkin. Keyingi omil nedoedanie belkov, oqsil mahsulotlarini kam yeyish. Ko'pgina erkaklar misol uchun banglatib xamirli, kartoshkali, qovurilgan, yog'li mahsulotlarni yeb yuradi. Boring go'shtli. Lekin oqsil degan narsa organizmga juda ham muhim vazifani egallaydi. Shu o'rinda spermatozoid hujayralarini xomashyosi, ya'ni yasash uchun kerakli bo'ladigan eng asosiy mahsulot oqsil. Oqsil bo'ladi babuinlarda, ya'ni dukkaklilarda. Loviya, mosh. Undan tashqari tuxumlarda oqsil ko'p bo'ladi. Sut qatiqlarida shugina oqsillarni kam iste'mol qilib, baquvvat boshqacha aytaylik, shilpilloq, qaziqarda yoki somsa yoki shunga o'xshash shashlik. Bunaqa mahsulotlarni ko'p yegan bilan oqsil organizmga kam kiradigan bo'lsa, shu ayniqsa o'simlik va tabiiy oqsillar
Sperma urug sifati kamayib ketishiga sabab bo'ladigan omil bo'ladi bu. Shunday ekan, ayniqsa o'sib ulg'ayotgan bolalarga 8 yoshdan to 17-18 yoshigacha deyarli har kuni bir dona qaynatilgan tuxum uni ertaga farzandli bo'lish uchun hozirdan qilingan asosiy harakat hisoblanadi. Keyingi o'rinda jinsiy infeksion kasalliklar yoki yallig'lanish sabab kasalliklar. Misol uchun varikoz kengayish sababli bo'lishi mumkin, ammo u ham 3-chi daraja bo'lsa. Varikozelli 3-chi daraja bo'lmasdan 1-chi, 2-chi daraja bo'lsa, uni davolasa bo'ladi. Massajlar, fizioterapiyalar, mashqlar, turli gellarni surib davolashga erishish mumkin. Lekin biznesmen, jarroh vrachlar, urologlar darrov qo'rqitib operatsiya qilamiz deb gohida 2-3 marotaba operatsiya qilib million pullaringizni oladi, lekin o'zgarish bo'lmaydi. Qaytanga varikozellini keyingi o'rindagi omili sperma urug' sifatini o'sha venani olib tashlaganligi uchun qon aylanish buzilib, gidrotelli hosil bo'lib, moyakka atrofini suv o'rab olib, sperma urug' sifatini kamayishiga sabab bo'ladi. Bu ham yana keyingi omil ekan. Keyingi o'rinda ekologiya yomon. Plaxaya ekologiya ha, erkakning fertillik xususiyatini kamayib ketishiga sabab bo'ladi. Chang to'zon, tuzli, issiq harorat, yomon pogodali joylarda, zaxlarda, namlarda yashash ham erkak kishini farzandli bo'lish imkoniyatini kamayishiga sabab bo'ladigan omil bo'la oladi. Misol uchun, kraskada ishlash, o'ta hidlab, benzinda, zavodlarda kimyoviy chiqindi, plastmassa, rezina, hidli, sassiq hidli chiqadigan joylarda ishlash ham erkak kishini fertillik xususiyatini orqaga tortishiga sabab bo'la oladi. Shunday ekan, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng asosiy hozirda erkaklarni bepushligiga olib keladigan omillar shulardan iborat edi. Mavzular yoritib berishimizga takliflaringizni ham kommentariyaga qoldirsangiz, ovoz ko'p to'plaganlarini tezroq video lavhalar qilib chiqarishga harakat qilamiz. Rejaga kirib qo'yamiz. Dampiyas всем удачи, o'zlaringizga ehtiyot qiling. Ko'cha-ko'yda sal narsaga talashib, urushib, problemalarga boshingizni olib kelib yurmang. Xayr. Bormi integrman? Doktoringiz Chanov taniymiz, to'g'rimi? Hamma taniydi. Mashhur. Qachonki siz ma'lumotlarni bepul insonlarga chin dildan samimiy shu savob bo'lsa-da bo'lishing İctimai tarmoqlarda ve internet olamida mashhur bo'lgan doktor İschanov. İctimai tarmoqlarda doktor İschanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor İschanov bilan. İschanov degan doktor. İctimai tarmoqlarda doktor İschanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Train or ride.